sizlarni 14 kunlik umra ziyoratimizga taklif etamiz. Avgust oyi uchun umra ziyoratimiz yana yo'lga qo'yildi. 14 kunlik umra ziyoratimiz Toshkent shahridan Jidda shahriga to'g'ridan-to'g'ri reys. Madina shahrida 4 kun, Makka shahrida esa 10 kun. Malikali 50 boshlari, 3 mahal ovqatlaring va eng yaxshi gastinisalar sizning xizmatingizda. Avgust oyi uchun umra ziyoratini biz bilan ado eting. Assalomu alaykum, hurmatli izohlar, qareylar kimni topib oldim. Assalomu alaykum, hurmatli jigarlar. Sog'indinglar, ammo ancha bo'lmadi ko'rishmaganimizga. Mana shu Abdumalik bor ekan, meni xabarlab turibdi, tez-tez ukam. Soligingiz yaxshimi? Sizlar yaxshimi? Bilmaysiz. Rahmat, ha, o'z yaxshimi? Rahmat. Yo'lab ko'ribmiz mana xudo xolasa. Sog' bo'lsin. Nima gaplar bo'ldi? Nima xotin qanaqa zarar ko'ryapsizlar? Ha, umraga boraman dedim. Ushbu bosh topolmay ekan ekan. Matbuotamiz. Ha, kim ushbu bosh bozorga olib borib, qayta sotishni ko'rsatib qo'ydi. Sharxonda yangi ochildi. Sharxonda bor edi, Asakaga ochildi. Asakagami? Endi Asakaliklar ham qiynalib yurmaydi, taqa-baqa borib, xudo xolasa. Maqsad sardan deb borsa, chegirma qilib beradi degan bo'ldi, xudo xolasa. Tanishlar edi, iltimos qilishdi, yangi do'kon ochgan ekan. Savobli shu. Zo'r bo'ldi. Qaziga borish, shunaqa. Biz yaxshimisiz? Yana o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Biz ham bir oltin ko'rgi tomonga qarab yo'l olayotgandik. Bir hammani yordam degan bir qizimiz bor edi, olamdan ko'z yumgan edi. Shuni otalari bilan bir chiroyli qilib suhbatlashib, sog'liqqa ko'proq kerakli deb, birinchi bo'zdasidan yoningizga tutib, to'xtab o'tyapmiz. Juda ham xursand bo'ldim hozir. Bo'zga keldim, deyolish. Juda xursand bo'ldim. Sizlar yaxshimisiz? Rahmat, yuribmiz biz ham. Ha, yangilik endi. Yangilik hali o'zimiz videomni ham ko'ringan yo'q narsani ko'rsatamiz. Ana bo'lmasan. Bu yangilik hurmatli izohlanishlar. Hoza kami xudo xolasa eng zo'r standart yangiligi dedi. Yuraveringmi? Ha, mana uni oldi endi. Yerlar. Andoli tomar hoza kami ko'rsatdi. Xudo xolasa hurmatli izohlanishlar. Hoza kami mana yangi mana Nexus 3 xudo xolasa buyursa hozaga. Juda chiroyli bo'ldi. Hali o'zim videomdan ko'ringan yo'q. Birinchi bo'lib mana kanalimni ko'rsatishyapti hoja akamni. Yangi mashina olibdilar. Duo qo'yinglar hoja akamni mana. Onam ham berdi. Ha deb yuk mashinada deb yuravermagan deb. Bari men ketib qolyapman yuk mashinani. Yuk mashina qayerda? Uyda. Ha. O'g'lim, sen yengilroq oldin yengil mashinada yurgansan. Proyektlarga bora olmayapsan. Bemorlarni xabar ola olmayapsan. Men nimada uyatmayman? Hani yuk mashinada borgan uyatmaymanmi? Leva chiqib qola, ketib qolaman. Bal olib ketib qola. Kelinglar obunasizlar. Kecha obzor qilyapsiz endi mashina. Endi Nexus 3. Ha, yili xudo xolasa 2020. Nima? 2020. Birinchi pozitsiya hurmatli obunasizlar, Nexus 3 ham Group 5 motoriga ega, ABS tormozlar hamma yo'llari bor. Bu ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Hamma o'kin o'tgan kondisioneri bor, prosta avtomat emas bu. Avtomat bo'lmaydi. Mexanik. To'rlar avtomat bo'ladi. Ha, mexanik. Men shu nasib qilgan. O'zim choko svet olaman deyapman. Choko bo'lmadi. Bu nima sizlar? Bu mokre. Mokre. Ha, mokre. Mokre bo'lora. Ali mashina saf qilmaroq edi. Kovus. Ha, u jikaytda bu bundan to'qroq edi. To'qroq edi. Undan ham to'qina olaman deyapman, bo'lmadi. Keyin bog'lasa. Alloh bersa olaveramiz. Albatta. Endi ba'zi ishlar katta xo'jalikka kerak ekan, yengil mashina olib qo'ydinglar. Ulug' bo'lsin deb kommentariyga yozmaysizlar hoza akam, mana chiroyli qilib mashinani olib keldim hoza akam. Zo'r hoza akam buyurib nasib qilsin iloyim. Biz bor kanal bo'shatdik. Kim bitta gap aytyapman sizlarga? Ha, hurmatli jigarlar, Abdumalik ukam bilan reklama qilyapmiz, o'zimizni firma, ishonchli. Ko'p joylarda narxlar suyuk. Surishtiryapman, o'ta baland ekan. Baland ha. Endi hali sizlarga hozir narxni aytib turib video chiqaryapmiz-ku. Ertadan keyin telefon qilsalaring, hali bir oydan keyin telefon qilsalaring qimmat o'tib ketishi mumkin-da. Ancha gazini bosib olinglar. Hozir nihoyatda aksiya ketyapti bizni firmada. 17 avgustga birinchi reyslarimiz, xudo xolasa telefon qilaverasizlar 14 kunlik 3 mahal ovqatlanishlar bilan ichida 50 boshlari ham pastani bilib yuradi. Ishonchli, hamma reys Toshkentdan uchadi, $1250
sizlarga agar ko'pchilik bo'lsalaring skidka qilib yana orzularingizni beramiz. Ashoni reklamadagi ashigasiz ashyoqda o'tasizlar, xudo xolasi. Albatta, gashinsalar hamma uyjonni boshiga ketyapti, oxirida gashinsalar. Hammasi o'sha gashinsalar. Ye, Maryas xonim. Buni bizning merosku. Keling. Başı bola dükkanda uçardı. Şimdi ota bola bir de dükkanda numaramı veriyor. Yasız, cinsiz. Tamam. Tamam. Önce avraçla yaşlısı. Alafi ki ağaç yok. Yenge okşaydı mı? Ne kararan var mı bu kararan mı? Kararan bu şimdi. Okuyduktan hürmetli ablası. Kuske var adı, akka var adı, okuduk orası. Sonra yenge geceler. Yok olasın. Yenge kereli asılar ama. O da abet bu poli yaptı, abet kılamış. Adım Ali Sırman ne oldu? Hayır ha. O geldi mi yenge? İçerali dua kubersin bize şakara yolu olsa yani. Allah barca. Maşa Müslüman bandalar bizi körpürgen akalar, opolar, sular, hammalar yine. Allah kesin ki onlar zirgol versin. Üylerizde doğan içliği bozsun. O safari hareketi yapsın. Nima niyette gittikken bozsun. Allah aşığı bulan versin. Safariz bir hatar bozsun. Oy varım, o mağatın. Hammalar yine bola çakalar yine oluyor. Sağ salamet ki var yine Allah. Allah'a gör. Bu masa bu masa bu masa. Şuna kadar mutlaka dedik o zaman. Bu masa sınavla hayırlı şahını sağ boyla salamat böyle ıssıkla da uzaylı yaptık. Rahmat.